Sigir olsang targ'il ol. Targ'il olmasang tanlab ol. To'g'ri aytdimmi? Noto'g'ri aytgan bo'lsam kommentariya to'g'rilanglar. Assalomu alaykum. Chimyonus kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindamiz kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Biz Farg'ona viloyati Quva tumani Quvani sentrdamiz, Shohjahonlarda xonadonida sotiladigan bizda targ'ilina bola. Adashmasam ikkinchi bolasi, bunisi bolasi, buni ham bolasi ikkinchisi. Shu ikki tane bola sigirlar bor, shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like basıp kommentariyaga fikrlaringizni bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningiz o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Uzoq yillar sigir qilaman degan aka-ukalarimizga telegramlar orqali podpisatsiya qilib jo'natib qo'ysin. Nimaga desalaring, sigirimda kelib turib, qarab turib, etiga qarab turib, tanasiga qarab turib, yoshligini bilib olsa bo'ladi-da. Ekalasi ham yoshagan. Tishini ko'rsatish hojati ham yo'q. Adashmasam. Jonivorlar, ikkinchi bolasi. Targ'il. Qaymog'i ko'p variantidan. Yelini ko'rsataylik-chi jonivorni. Yuvashligi zo'r. Yumshoqqina ekan, ha? Salga chiqib ketyapti. Ko'chaga olib chiqib yotalam, narxini aytib qaytarib keldim. Darg'a sog'ib beramiz. Shoshilasizlar, yaxshi boladan yaxshi sigirlar. Mana targ'il. Bular biri 20 plus minus 8 litr. Adashmasam shuna sut bersa kerak. Ha, Shohjahon? Moldi, mondasi bo'lsin deganlarga, sigirni zo'ri bo'lsin deganlarga. Jonivorni qarang. 6 kun bo'ldi. 6 kunlik. O'g'izdan chiqqan. O'g'izdan chiqdi. Rosa ro'zg'or bo'lib, rosa hamyon bo'lib bo'lsa kerak, xudo xolasa. O'ng odam mazza qiladi. O'ng chap tanlamasa kerak, qarang. O'ta ham yuvosh, mazaga. Mol zo'r ekan bu. Endi yaxshini yaxshi deyman-da. Yog'dan ham sog'dimi, boya ichkari bag'dan sog'dimi? Molaga. Tamg'alar qarang. Arka ko'rsin, mana arqani tikkanligini qarang. Xullas, hurmatli opa singillar, shoshilasiz, ko'rdilaringmi? Shatta oyoq qo'li butun. Taksi dushob. Shuni bosaverasizlar ko'rgani. Kelib, og'iz kelib ketadi. Bitta nosa bolasi qo'nadi ekanda, novos bo'lgandami? Bolasi ham xudo xolasi ko'payadigan. Yaxshi sigir bo'ladi-da bolasi ham. Inshaalloh. Bola ham. Enasini ko'rib, bolasini oldik-ku, mana. Xudo xolasi enasiga o'xshagan sigir bo'ladi. Nechi pul bu? 8 litr sutga sotilayotgan, bo'layotgan monda qilib. Qancha yog'i bor buni? 16 million so'm. Dastlabkiasi bor deb o'ylayapman. Kammi? Gap yo'q. 16 million kam bu. 15 million, 20 million desam yarashaveradi bu mollarga. Mol yo'qda menga. Xotirjamligi juda chiroyli mol ekan. Bo'yla standart, bir eti o't bilan to'yadi. Bir ro'zg'orni gullatsa bo'ldi, 7 ta sut bersa bo'ldi dedi. 8 ta deyapmiz. Ha? Xo'p, 16 million kam bu. Endi, endi. Hammasi kam, oluvchi so'raveradi. Ha, qayrini o'tib beramiz. 500 ming hozir o'tsangiz, keyin kelganda keyin kelishaverasiz. Bo'laveradimi? Limon qilishaversan, hozir kelaman. Yo'q, zo'r narx edi, yaxshi narx edi, yomon narx emas, zo'r narx. Menga yoqdi narxingiz. Yomon emas. 500 ming hozir o'tasiz, telefon qilganda qolganini kelishaverasiz. 15.5 mi? Ha. Darro. Ketdi. Yo, ashini ashini sutiga zakaz bor, qayting. Targ'il. Ketdik. Jonivor. Egenga mendan salom ayt. Hop, keyingi sigir, bolasi novos variantidan, bu ham ikkinchi bolasi. Targ'ildan ko'ra biroz balandroq. Kattaroq, yirikroq. Ha, bolasini qarang, bolani qarang. Bolani yomon katta beribdi. Ha, bolasi rozi zo'r. Mana tirsaklarni qarang. Rozi katta bergan. Ko'rsatmasin, zo'r. Mashina o'tib olsin-a. Yoz sigir. Ekalasini ham, ekala sigirni ham akalar uzoq yillar sigir qilaverasizlar. Uzoq yillar. O sigirni targ'ilda bo'yi 25 plus minus bo'lsa, buni bo'yi 25 30 santimetr plus minus. Nimasida bo'yida farqi bor, rangida ham, hamma xullas shu. Bolasi teng bo'lgan ovoz, ikkinchi bolasi. Tishlari zo'r. Yeb ichlari yaxshi. Ishtahalari o'ta ham zo'r. Karnay. Ha.
Bitlang qarang. Mollar ham. Ustahlari karnay. Yaxshi yosh sigirli. Ikkalasini to'g'risini aytgan ikkalasini juplab oladigan bo'lsa kerak. Juplab orzonroq bo'ladi. Juplab kel. Nima aytsiz, dastlabki sizga yengilroq bo'ladi-ku bitta cho'ga bo'lsa. 8 kun edingiz bolasini? 8-inchi kun bugun. Bolani yaxshi berar ekan bu. Bolasi o'ta ham zo'r. Pullaring inshaalloh o'zlaring bilan qaytib ketadi. 6 7 oyda mana shuna bo'lsa, narmani nomosib qolaman. Hozirda hozir bo'zay bo'lmaydi. Ayaq qo'llari zo'r. Sog'lom. Xo'p, bo'yin etdi. Bo'yi 25-30 beres minus. Yebishlar yaxshi. Nechta sutga? 10 ta sog'yapti. 10 litr 8 litr beraveramiz. Mana. Qochqoq qochib kelyapti. Qaytib keldi mana. Zerikib yotibdi. Mana bu joyda turaver. Xullas yemayapti. Xullas. Xo'p. 8 ta 10 ta shuning yonida sut beryapti. A? Ja 10 ta da bitta nima narvani qo'yib qo'ymaylik, har xilda endi. Qoch ketmasin, makkam shu, ha. Yomon chaqqon bo'lar ekan. Xo'p. Nech pul narxi bitta bo'ladigan qilib ayting. Bo'ladigan. 20 million 21 million demaylik. 18 yarim million. 20 million demoqchimidingiz? Xo'ja aka. 20 million desak ham arziydigan mol. Endi 50 million deganingizdan so'raydigan odam, ahli aytgan odam o'zi bilib so'raveradi-yu. Hali demoqchi bo'lganim eshitar quloqqa yaxshi eshitilsa 18.5 million hojatga. Yarimiga nima bor? 18 yo 17.5 deymi, masalan yarim bo'lsa? 19.5 de. 17.5 desangiz zo'r bo'ladi. Tirs sotilib ketadi. Hojatga bo'pti 18 million. Xullas birodarlar talashib tortib savdolashaverasizlar. Aytilayotgan narx muhim emas. 8 ta 10 ta shuning yonida sut beradi. Bo'ylar 1.30 plus minus. 25 1.30 plus minus shunaqa. Ketdikmi? Sog'amizmi? Ketdik. 18 million so'm kami bor. Hammasi kam. Yemasa, ichmasa, sutsa, tepsa, o'zini o'zi emsa qaytarib olaveradi. Abizatini qaytarib oladi. Bu bo'ladi. Halaqa tu dedi, su dedi, yaqaydi, baqaydi, pulingda ketdi degan gap bo'lmaydi. To'g'rimi Rashidga? Xohlasa ayb bormoq sotmaymiz injon. Gap yo'q, kam bo'lmaydi. Ketdik. Qachon chiqadi katta? Yo'q, qo'ydi-yu. Ha. Cho'jalarim katta bo'lyaptimi? Qachon berasiz cho'jani? Video olyapmanmi lekin? Mana telefon raqamlar, birodarlar. Shojahon. 90'li 841-75-75-33'li 941-75-75 telefon qilaverasizlar. Telegram orqali lakasa tasha beradi. Shoshilib kelinglar. Molni ko'rib olib ketganlarga kelib qoladi. Boru. Sigirni ko'rib sirrazi. Ichingiz qiziydi. Borgandan keyin bunda aldaqa nima qilmanglar akalar. Bo'yi 120 plus minus deyapman. 1 metr 20 santimetr. Ozgina balandroq, jiccha pastroq bo'lishi mumkin. Yoshni hisobga olib savdolashaverasizlar. Bu bola ne avara kılıp, uzda ne avara kılıp. Ya zakolat taşı sağ borası, sen şaşı mı? Ha, zakolat taşı sağ borası. Ya bu iki çıkın eken sen zakolatı bir mi okuyla orası. Şunuz mu? Doğru. Kim mol zor eken mol. Mol yakışı mol eken. Yerlerine büyümüş ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mol bo'lar shuna bo'larda. Toshkentdan uzoq yaqindan ko'rayotgan opalarimizga. Simyon o'z mol sog'dingiz-a deyishadi. Telefon qiling menga. Xolalarim bor-da, termiz-termizlarda. Toshkentda o'shadan xolalarim bir ko'rib lak bosib duo qilib qolsinlar ikki o'rda. Kelsalaring, Xudo xolasa Simyonga mana bir mehmon qilaman. Sog' bo'lganingizni ko'rsataman. Mol zo'r ekan. Endi bitta zakaz. Xuddi shunaqa molda bolasi novosidan 10 dona kerak. Xudo xolasa o'zingiz. Sariroq bo'lsa ham mayli, jali targ'il bo'lmasa. Qo'qlab bering menga. Oma qilt etmadi molingiz, a? O'ta ham yo'q. Mana hojaga kim yo'q beraymi? Bismillahirrohmanirrohim.
ketgan bu men. Bitta. Masa qo'yoq. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi buni yidiramiz. Yaxshi joylarga sigir bo'lgan. Jonvor, o'ta zo'r mol ekan-e. Buni yidir, buni sog'amiz hozir darrov. Bu bolasi yomon ekan-a? Shuni ikkovini bolasini almashtirib qo'ysa bo'lmaydimi? Ha? Unda uchi bu. Nima bu? Boshqa tug'ib oladimi? Yo, bolasini bunga berasiz, buni bolasini unga berasiz. Bolasi o'xshar ekan-a? Yidir bani, sog'ayotganingizni ko'rsataman. Ha? Ha, nima deyotdingiz? Yaxshi yibdimi? Bora olaymi yoki shunda o'tira olaymi? Bitta hocam odamdan bitta cho'chiyapti. Ama ayak ko'tarmaydi. Tepmaydi, suzmaydi. Yuvoshligi muhimi boru akalar, muhimi sigirlarni yuvoshligi. To'g'rimi? Ha. Talashib tortsa dolashinglar. Jubla bo'lsalaring zo'r bo'ladi. Jublabga nima desalaring orzoradi ham olasizlar. Yosh sigirlar ekan, ana orasi ko'p yillar sigir qilasiz inshaalloh. Bola 8 kunlik bo'lsa bir men qani 5 oy sog'adimiz. Mana shundan 5 oy. Shojahon? 5 oy sog'adimi? Ha, bo'lsa 8 tadan soqqanda 10 kunda 80 litr deydi, 240 litr deydi. Bir oyda, ha? Avarani 200 litr deylik. To'g'rimi? Kommentariyaga bitta fikr yozaman, hozir bitta savol beraman birodarlar, bir hisob kitob ko'rib kommentariyaga javobini yozinglar, agar bir o'ylashib ko'ramizda. Sigir navosdan ko'ra sigirni foydasi ko'p o'xshaydi meni nazarimda. Navos olib boqqandan ko'ra, misol bir oyda bitta navos 500 ming tashayapti kimdadir, kimdadir 800 ming, kimdadir 1 million, 1 millionligi o'ta kamu, lekin sigirni endi hisoblaylarchi, qanaqa bo'lar ekan. Nima deysizlar shunga? Kommentariy fikrlaringizni bildiramizda. Sog' bo'ling, ko'rsatamiz. Ha, jonvor. Bu ham qilt etmas ekan, ha? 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 Mol. Hurmatli akalar, sof dildan ro'zani kunida rost manasiga tavsiya qilyapman. Sigirlar zo'r ekan. Endi yeb ichini bu boladan so'rayapsizlar. Men ko'rib turgan narsamni aytayapman. Mana so'rdan qimillaganim yo'q. Mashg'ulotda o'tiribman, mashg'ulotda sog'di. Mana ikkalasini suti. Bu targ'ildi suti, bu qorani suti. Xo'p, biroz jichi cho'chiyapti bu, ishtima emas, bu ayb emas, jichi cho'chishi. Ko'cha chiqmaganda. Ana. Kam bo'lmasinlar, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi kunlarda, yaxshi joylarga sigir bo'lib olgan odamlar borgandan keyin biz chimyonimizni haqqimizga bir duo qilib qo'ysalaring xursand bo'lamiz. Xolos bir duo talamiz, xolos. Xo'p, hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, videolarimizda, so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ma'zur tuting. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qilaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar, tinch bo'linglar.